Muzdek suv quyasizlar. Konditsioneri eng arzon varianti. Увлажнитель bor. Voy, mashalloh, qaranglar. Beshtalik qilsanglar bo'ladi, qaranglar, вообще tutib ketdi. Ventilyator bor, mana, регулировка qilsanglar bo'ladi, ventilyator. U yomon мощный ishlayapti. И mana bu yoqda подсветка si bor ana. Har xil rang подсветка qilib qo'ysanglar bo'ladi, kechqurun zo'r ko'rinadi. O'zini taymeri bor. Любой minutga qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Eng zo'r tarafi mana bunisini mazza qilaman. Mana bu yerda gubkasi bor, paxtasi atir sepib qo'yib, bitta tiqib qo'yasizlar, akalar. Короче, mana shundan xushbo'y hid chiqib turadi. Mana bunaqa issiq kunlarda ofisga qo'yib qo'yasizlar. Mashalloh deb o'tiraverasiz. Давай, tez заказ qilamiz. Muzdek suv quyasizlar. Konditsioneri eng arzon varianti. Увлажнитель bor. Voy, mashalloh, qaranglar. Beshtalik qilsanglar bo'ladi, qaranglar, вообще tutib ketdi. Ventilyator bor, mana, регулировка qilsanglar bo'ladi, ventilyator. U yomon мощный ishlayapti. И mana bu yoqda подсветка si bor ana. Har xil rang подсветка qilib qo'ysanglar bo'ladi, kechqurun zo'r ko'rinadi. O'zini taymeri bor. Любой minutga qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Eng zo'r tarafi mana bunisini mazza qilaman. Mana bu yerda gubkasi bor, paxtasi atir sepib qo'yib, bitta tiqib qo'yasizlar, akalar. Короче, mana shundan xushbo'y hid chiqib turadi. Mana bunaqa issiq kunlarda ofisga qo'yib qo'yasizlar. Mashalloh deb o'tiraverasiz. Давай, tez заказ qilamiz.